Hurmatli hamyurtlar, sizga ishonchli va arzon aviakassa xizmatini taklif etamiz. Rossiyaning barcha shaharlaridan O'zbekiston, Qirg'iziston, Tojikiston qolaversa dunyoning barcha davlatlariga arzon biletlar mavjud. Manzil Moskva shahri metro Begovaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlar uchun esa ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Xabaringiz bor, 13-dekabr kuni Donetsk Xalq Respublikasi rahbari Denis Pushilin o'zini rasmiy bayonotida Ukraina mag'lubiyatini juda yaqin qolganini ma'lum etdi. Oradan ko'p o'tmay esa Krim parlamentining rahbari Vladimir Konstantinov urush yakunlanishi bilan Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiyni qo'lga olib, Krimga keltirishni taklif qildi. Vladimir Konstantinov o'rinli taklifiga ko'ra Vladimir Zelenskiy birinchi navbatda 2-chi jahon urushi faxriylarini haqorat qilib, ularni tahqirlagani uchun, keyin esa bir necha 10 minglab kishining o'limi uchun javobgarlikka tortilishi shart. Qiziq tomoni shundaki, Krim parlamenti raisi Vladimir Konstantinovga ko'ra, Krimda u kishanlanib olib kelingunga qadar maxsus yangi bir zindon barpo qilinadi va Zelenskiy sudgacha shu yangi zindonda saqlanadi. Agentligi muxbiri bilan bo'lib o'tgan suhbatda esa Krim parlamenti rahbari Vladimir Konstantinov Zelenskiy sud qilinmasa Rossiyaning g'alabasi g'alabalar hisobiga o'tmaydi degan. Bizningcha shu Konstantinov 2-chi jahon urushidan keyingi Nyurnbergni takrorlashga bel bog'lagan ko'rinadi. Endi esa Ukraina milliy politsiyasining rahbari Igor Klimenkoni RBK agentligiga intervyusida aytgan dahshatli fikrlari haqida to'xtalamiz. Diqqatliroq bo'ling. Ukraina Milliy politsiyasi rahbari Igor Klimenkoni urg'u berishiga ko'ra, Ukraina uchun hozir birinchi muammo bu Donbassdagi aholi hisoblanadi. Sababi u yerda bundan 8 yil oldin dunyoga kelgan bolalar allaqachon 2-chi sinfda ta'lim olmoqda va eng yomoni ular ukrain tilini deyarli bilmaydi. Shu sababdan Ukraina Donbassni to'liq o'z qo'liga olgandan so'ng ukrain tilini bilmaydigan xalq bilan jiddiy ishlash kerak. Yaxshisi ularni barchasini Rossiyaga surgun qilish zarur va ana shundagina Donbass aholisini tirik qoldirish mumkin. Siz hozir Gollivud kinolaridagi ssenariylardan parcha emas, balki 13-dekabr kuni Ukraina milliy politsiyasi rahbari Igor Klimenkoni RBK agentligiga bergan intervyusida aytgan Donbass aholisini keyingi taqdiri bilan bog'liq xulosasini eshitdingiz. Eslatib o'tamiz, bu fashistik gaplar Ukrainani tepasida o'tirgan Igor Klimenkoni og'zidan 13-dekabr kuni chiqdi. Endi Rossiya Xavfsizlik Komitasi raisi o'rinbosari Dmitriy Medvedevni Vladimir Zelenskiyni Yevropa Ittifoqidan so'ragan odamlar haqida bildirgan kerakli fikriga yuzlanamiz. Dmitriy Medvedevni o'zini Telegram kanalida yozishiga ko'ra, Ukrainani vahshiy masxarabozi Yevropa Ittifoqidan Ukraina hududidagi muhim infratuzilmalarga yetkazilgan talofatlarni o'rganish uchun maxsus mutaxassislarni so'radi va u bu bilan o'sha muhim infratuzilmalarda Yevropa mutaxassislarini Rossiya raketalari ostida qolib o'lim topishini istamoqda. Ya'ni qonxo'r masxarabozga endi yangi issiq qon kerak bo'lib qoldi. Medvedevni xulosa qilishiga ko'ra, Rossiya Zelenskiyga u so'ragan qonni endi so'zsiz topib beradi, ammo bu ishga yevropaliklarni aralashtirishni keragi yo'q. Sababi Ukrainada ham hali yangi qon topiladi. Bu gap bilan Medvedev nimani yoki kimlarni nazarda tutganini esa Zelenskiyni tushungani aniq. Shu o'rinda mavzu so'ngida urushga aloqador taxminiy xushxabarga to'xtalamiz. Ukrainaning Miratvorets agentligini o'zining ishonchli manbalariga tayanib xabar berishiga ko'ra, Rossiya va Ukraina hozir ayni damda bayram bitimi ustida kelishuv boshladi va agar unga erishilsa, tomonlar 25-dekabr kunidan to 7-yanvarga qadar bir-biriga o'q uzishni to'xtatadi. Miratvoretsning taxminiga ko'ra, bu kelishuvga Birlashgan Millatlar tashkiloti va Xalqaro Atom Energetika agentligi vakillari ham aralashgan va ular tashabbus ko'rsatmoqda. Miratvorets o'z xabarida Rojdestvo kelishuvi deya nomlagan ushbu kelishuvni faqat bayram uchun emas, balki bir umrga imzolanishiga ulkan umidlar bog'lab, roligimizga yakun yasaymiz. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.